savolim bor edi birinchisi mana shu kunlarda telegram kanallarda bitta голосовой yuribdi bir odamni tushiga payg'ambar sallo alayhi vassallam kirib shu sardor rahimxonga gapim bor solihxon domlaga bir omonat gap yetkazaman deb eshitgan bo'lsangiz kerak shuni man o'zim shaxsan juda ta'sirlandim qayta qayta eshityapman manga nimagadir qanaqadir bir motivatsiya beryaptida bir noma'lum nars bir narsa bir qalbimni erityapti eshitsam shuni o'shani bir qanchalik to'g'ri bu sizda ma'lumot bormi yo'qmi birinchi savolim shu edi xabaringiz bormi deb ho'p mandan <tümün> ham ko'pchilik so'radi bunga o'xshagan narsalarni <conversation> tarqatish ko'p odamlarni ichida bundan sizni anaqangizdan <tümün> ehho <tümün> kelyapti <tüm> ho'p tarqatish o'sha narsadan odamlarga ana shundoq bo'lpibdi bundoq bo'libdi falon kishiga payg'ambarimiz buyuribdilar o'shanaqa qilish kerak ekan degan gaplar shar'iy ma'noda bir hukmni ifoda qilmaydi shar'iy ma'noda asli payg'ambar alayhialotu vassalomni tushda ko'rish e, barcha ulamolar ittifoq qilgan agar siyratga muvofiq rasulullohni ko'rgan bo'lsa albatta rasulullohni ko'rgan bo'ladi lekin tushda ko'rgan narsasini tashqariga chiqib shunaqa qilar ekanmiz desa u shar'an hukm ifoda qilmaydi chunki agar shar'an hukm ifoda qilishligini tasdiqlab qo'yilsa har kim bunaqa gapni ko'tarib yuraveradi real hayotdan uzilib qoladi zotan yetimlarga qarash beba bechoralarni holidan xabar olish bunga o'xshagan narsalarni payg'ambar alayhissalotu vassalom tirik insoniyatga uxlamasdan uyg'oq hollarida aytganlar uni qaytadan yana tushda kirib ta'kidlash va u yangitdan bir narsani ifoda qilishi shart emas manga ko'p telefon qilishdi uchrashaylik man ataylab uchrashganim yo'q nima uchun bunaqa narsalarga boshidan to'xtatib qo'yish kerak o'zi aslida ko'rgan bo'lsa muborak bo'lsin uni hammaga qilib o'sha odamlarni chaqirib qo'y so'ydirib undoq qildik yig'i sig'i mutlaqo kerak emas bo'lmag'ur ishlar davomi bo'lmag'ur ishlar ko'rgan bo'lsa ko'rgandir payg'ambar alayhisalotu vassalomni ko'rgan bo'lsa sodiq tushdir lekin uni tarqatib hammaga mana ajoyib bo'ldi bizni jiyan bizni undoq bo'ldi deb ovoz tarqatib telegramlarda unga hammani jalb qilish yo'q hech bitta joyda yo'q bunaqa narsa yo'q payg'ambar alayhissalotu vassalomni tushda ko'rishlik u sodiq tush hisoblanadi o'sha şey insonga nisbatan imtihon hisoblanadi imtihon ya'ni qilayotgan ibodatlarini qabuliyatidan balki bashoratdir yoki ko'zini ochish kerak bo'lgan ishdir u o'zini o'nglash kerak bo'lgan ishdiru agar bunaqa narsalarga ha bo'pti yaxshi ekan desangiz borsangiz reklama bo'lib hammaga gap gə, so'z qilsangiz oqibatda hamma uxlashni harakatda bo'ladi mana ham ko'rarmikanman deb yo'q bizni ummatni uxlatmaslik kerak bizni ummat uyg'onish kerak bizni ummat tush bilan yashashlikka majbur emas bu hodisa boshida o'tgan odamlarga tavsiya shariatga muvofiq tariqatga muvofiq tasavvufga ruhiy tarbiyaga muvofiq darrov hamma joydan ovozlarni o'chirib e, tavba qilishsin tarqatishmasin bunaqa gaplarni o'zidan boshqa hech kimga aytmasin bunaqa tushlarni tushni hammaga aytaveradigan narsa emaski ommaga e'lon qiladigan buni mutaxassisni o'ziga aytiladi ommaga e'lon qilinmaydi tushni ya'ni bunga o'xshagan vaziyatni ommaga e'lon qilinmaydi o'zi biladi bo'ldi alhamdulillah robil alamin deydi bundan buyog'iga yaxshi ishlarda bardavom bo'ladi hozir ho'p desak bunga ertaga yana bitta boshqasi tush ko'radi u ham keladida aytdi tushimda deydi palonchi domlani ko'rdim deydi o'sha zo'r ekan hamma borsin o'shani oldiga deydi shu tushni eshitib qo'lida yigirma ming o'ttiz ming ellik ming dollar pulni olib borib berganlar bor man bularga emas boshqa variantlarni aytyapman tushimda ko'rdim shunaqa bo'ldi deb odamlar chiqaveradi chiqaveradiki ko'rgan bo'lsa ko'rgan bo'ldi eng to'g'ri gap hech kimga aytmasin hadrat rohimullohni oldiga kelib shunaqa derdi odamlar bizni mana o'g'limiz ajoyibda ha bir narsa qilibdi e, topib olgan narsasini bebaholigini e, tasavvur qilib olib kelib hadratni oldiga shu o'zi aytib bersin ha nima payg'ambarimni tushimda ko'rdim ho'p shunga nima qilay hech kimga aytma dedilar hech kimga ki aytma bo'ldi o'zingda qolsin namozingni o'qi ibodatingni qil kasbingni qil hunaringni qil tushda zikr qilingan odamlarga g'urur tushda zikr qilingan odamlarga bir e, bir narsa ya'ni e, paydo qiladi u bo'ynini sindiradi zotan sardor rahimxon qilayotgan ishi inshaalloh robbil alamin e, ixlosi taqvosi to'g'ri kelsa inshaalloh olloh uchun qilayotganini olloh biladi biz bu yoqdan yaxshi gumon bilan yaxshi guvohlik beramiz qilayotgan ishi olloh uchun bo'lsa katta ish qilyapti tamom uni tushda kimdir ko'rib turib rasululloh aytdilar shunga shunaqa qilish kerak ekan deyish mutlaqo foydaga ish yurg'izmaydi bizni shariat tush ustiga qurilmaydi bizni shariatni payg'ambar alayhissalotu vassalom meros qoldirgan ilmiy omonati bor bo'ldi shu ilmiy omonatga amal qilinadi hozir tushda kelib turib tushida payg'ambar alayhissalotu vassalom kelib hamma sochini qirib yursin hamma undoq qilsin bundoq qilsin desalar endigi tushdagi shariat bo'lmaydi u ha rasulullohni ko'rgandir ha shunaqa gapni eshitgandir eshitgan Eşitikən odam kim o'zi kim hushdan ketgan odam deyishyapti hushdan ketgan odamni gapi gap olinadimi uni aynan rasulullohni ko'rdimi ko'rgan bo'lsa muborak bo'lsin lekin buni bunga o'xshagan hodisalarni e, tarqatib odamlarni boshini aylantirmaslik kerak zotan shariatga amal qilishlikda bizga tirik shariat mavjud uyg'oq shariat mavjud bizda tushunarlia buni tarqatib yurmang ta'sirlangan bo'lsangiz alloh taolo qalbingizni e, yumshatgani rost bo'lsin bundan buyog'ida o'zingizni e, oldingizda zarur bo'lgan masalalarga amal qilavering uni tarqatayotganlarga ham shu tarqatmang emas odamlar bekorchida shunaqa narsalarni tarqatib bir biriga oh mazza bo'libdi zo'r bo'libdi deb qarsak tilab o'tiradi kerak emas kerak emas meni ham nomimni aytibdi rosa telefon qilishdi juda muhim narsada ko'rishib gaplashmasak bo'lmaydi yo'q ko'rishib ham gaplashmaymiz bu masalani muborak bo'lsin ko'rgan bo'lsa bizni zikrimiz o'tgan bo'lsa biz allohga istig'for aytamiz yaxshilik qilayotgan bo'lsak qabul qilayotgan bo'lsa olloh qabul qilayotgan bo'ladi agar xato nuqsonlarimiz bo'lsa afuga istig'forga muhtojmiz bu ishda davom etyapmiz xatolarimizdan to'g'ri xulosa chiqarib to'g'ri yo'lga harakat qilyapmiz shuning uchun kim bizni tushida ko'rgan bo'lsa kim rasulullohni tushida ko'rgan bo'lsa biz haqimizda nimadir gap bo'lgan bo'lsa manga ham aytmang hech kimga aytmang shundoq berkiting odamlarni real hayotdan uzib qo'ymang tush ko'rgan odam tushi bilan odamlarni real hayotdan uzib qo'yadi unaqa gap yo'q illo ulamolarga borib aytish tabiri va o'sha o'sha orqali ummatga nima manfaat bor uni mulohazasini qilsa bo'ladi ommaga yoyib tashlamaydi bunaqa narsalarni tushunarlia